aziz tomoshabinlar, bugun sizlarga qishloq xo'jaligidagi eng barakali bizneslardan biri qo'ychilik haqida gaplashamiz. Ko'pchilik hayvonchilikdan foyda chiqmaydi deb o'ylaydi, lekin aslida to'g'ri yo'l bilan boshlasangiz bu sohada juda katta daromad bor. Bu 100 ta qo'y sizga bir yil ichida nafaqat foyda, balki naslni ham 2 baravar ko'paytirib beradi. Biz bugun aynan qanday qilib 100 ta qo'y bilan boshlang'ich bosqichdan katta foyda fermagacha aylantirish mumkinligini aytib o'tamiz. Eng muhimi, har bir qadamni to'g'ri bosish. Videoni oxirigacha tomosha qiling, chunki eng foydali maslahatlar aynan oxirida bo'ladi. Qo'y biznesini boshlashda eng muhim narsalardan biri bu joy tanlash. Qo'ylar uchun quruq, toza va har doim yengil shamol bo'lib turadigan joy kerak. 100 ta qo'y uchun kamida 60-70 kvadrat metrli joy yetadi. Va albatta 100-150 kvadrat metr ochiq yaylov ajratish lozim. Hol quruq, biroz baland bo'lishi shart. Namlik bo'lsa qo'y kasallanadi. Devorlar issiqni ushlab turadigan, ammo shamollatish uchun derazalar bo'lishi shart. Yozda salqin, qishda iliq muhit yaratish sog'lom qo'ylarning kaliti. Shuningdek, har 10-15 ta qo'y uchun alohida yem berish joyi bo'lsa, ularni boqish osonlashadi. Suv har doim toza bo'lishi shart. Suvning harorati sovuq bo'lmasin. Endigi navbat eng muhim bosqich bu qo'y tanlash. Biz sizga Buxoroning qorako'l qo'ylari, ya'ni shoxdor zotli qo'ylar olishni tavsiya qilamiz. Chunki ular tez semiradi. Go'shti esa boshqa zotlarga nisbatan shirinroq va sifatliroq bo'ladi. Bu qo'ylar sovuqqa va issiqqa bardoshli. Bu esa parvarish xarajatini kamaytiradi. 100 ta qo'ydan 30 tasi erkak, ya'ni qo'chqor, 70 tasi esa urg'ochi, ya'ni suvliq bo'lishi kerak. Biz sizga u qo'ylarni 4-5 oyligini olishni tavsiya qilamiz. Bu qo'ylarni olish uchun eng yaxshi fasl erta bahor. Bahorda narxlar arzon bo'ladi. Shu sababli siz boshlang'ich sarmoyangizni kamaytirasiz. Qo'ylarni oziqlantirish daromadni belgilovchi eng muhim omil. Har kuni ertalab va kechqurun makka beriladi. Kunduzgi paytda esa yashil beda yoki somon asosiy ozuqa bo'ladi. Qo'ylarning suvi doimo toza turishi yetarli bo'lishi shart. Yem sifatiga qarab go'sht sifati va semirish tezligi o'zgaradi. Bir bosh 7 oylik qo'zi kamida 25-30 kg go'sht beradi. Agar to'g'ri parvarish qilinsa, 1 yil ichida 100 ta qo'y sizga 150-200 ta yangi qo'zi beradi. Bu esa tabiiy ravishda biznesni 2 baravarga oshiradi. Eng qiziqarli qism foyda hisob-kitobini aniqlab olaylik. Bir dona 5 oylik qo'zi 2,5-3 million so'm atrofida turadi. 100 ta qo'yga 250-300 million so'm sarmoya kerak bo'ladi. Lekin bu qo'zilar olib kelingandan so'ng 6-7 oy ichida qo'zichoq beradi. Endi biz tug'ilgan qo'zichoqlarni 75 ta deb hisoblasak, 75 ta qo'zimiz 1,5 million so'mdan 112 million so'm bo'ladi. Bundan tashqari semirtirilgan qo'ylar go'shtga topshirilganda ham katta foyda beradi. Qo'y junidan ham qo'shimcha daromad topish mumkin. Oylik 2-3 million so'm atrofida. Shunday qilib sizning sof foydangiz bir yilda kamida 200-300 million so'mni tashkil qiladi. Bu hali faqat boshlanishi. To'g'ri yo'l bilan yursangiz 2 yil ichida 300 ta qo'yga chiqishingiz mumkin. Qo'y boqish bu sabr, mehnat va to'g'ri boshqaruv talab qiladigan soha. Lekin eng asosiysi u har doim baraka keltiradi. Siz har kuni qo'ylarni parvarish qilasiz, lekin aslida bu bizning kelajagimizni o'stiradi. Qo'ylardan go'sht, jun va hatto organik go'ng sifatida ham daromad olasiz. Shu sababli qishloqda yashaydigan har bir inson uchun bu biznes juda mos. Aytgancha, kimdir shu sohani, ya'ni qo'y biznesini endi noldan boshlamoqchi bo'lsa, kommentariyada plus yozib qoldiring. Men sizni yangi tug'ilgan qo'zichoqlaringizni tekinga reklama qilib beraman. Va albatta bu kanal rivoji uchun. Sog' va salomat bo'ling.